Men aybdor emasman. Hamma seni deb bo'ldi. Bu yigitni eslab qol, Qamar. Sizni hech qachon sevmaganman. Seni sevgan kunimga la'natlar bo'lsin. Bilbi. Kim u? Qotil. U tirik bo'lishi mumkin. Qanaqasiga tirik bo'ladi? Qorni to'yib, o'zini bosolmay qoptida, bilardim. Shunaqa ifloslik qilishini. Shuncha gap bo'pti. Uyalmadingmi, uyatsiz? Tez orada tamam bo'lasan, xaxlama.